Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har birigizga Allohi Taolaning salami, rahmati va barakati bo'lsin. Kichkinagina nasihat. Umar ibn al-Xattab, Alloh anardan rozi bo'lsin, Ubayy bin Ka'b degan sahaba yanına kela. Hamsri, ya Ubayy bin Ka'b, Alloh sendan rozi bo'lsin. Narsa ul taqvolik deb so'ray. Ubayy bin Ka'b ayta, sening de birer qachonday chanishkili o'simliklar orasidan o'tganing bor edimi dey. Umar, Alloh anardan rozi bo'lsin, ayta, ayyi, o'tganim bor dey. Shul vaqtda Ubayy bin Ka'b ayta, sen ana nishik o'ta eding dey. Umar, Alloh anardan rozi bo'lsin, ayta, men ana o'ta edim, kiyimnim yirtilmasin, kiyimime tiymesin, tanıma ilagib chanishkilari qonatmasin, yirtmasin deyip o'ta edim dey. Ham Ubayy bin Ka'b ayta, mana shu indi ul taqvolik deb ayta. Taqvolik aның bir ma'nosi shunday, ул да bo'lsa indi o'zingni saqlау, gunohlardan saqlау, o'zingning ko'zlaringni, o'zingning quloqlaringni, сөйли turgan so'zlaringni gunohdan saqlау. Har biribizga Allohi Taala taqvolikqa erishirga nasib eylesin. Vassalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.